Ha, gapim chala qolib ketdi. Oldin bolalarimiz aytar ekan, bolalar, endi kattalar, kattalar gapida bu. Aha. Ayollarimizni boshimizda ko'tarib yuramiz derdi ekanda. Aha. Endi hozir Der ekan, siz meni qizlarimiz oyog'ingiz ostiga ayollarimiz qo'yib boshimizda qo'ydingiz. ko'tarib yuribdi. Oyog'ingiz Ayollarimiz ostiga hozir qo'yib bizni qo'ydingiz. boshimizda ko'tarib yuribdi. Ya, yo'q, Sizni ko'tarib o'tiribdi-ku hozir Kamol opa. Yengilmanda o'zi ham bo'ri. Как будто. Ha, sunnat o'zida nima gaplar, aka? Qancha? Nima qilyapsiz? Yosibdan ko'rib turibsiz. Ozod akam nima qilyapti? Yosibdan. Tinchmisizlar, o'zi Babnik jonlaringiz TV bor ekan-ku bu yerda ham birov. Ha, mayli, bahoriy kayfiyat ulashgan holda bitta qo'shig'imni aytib beray, eshitgan bo'lsanglar kerak. Ayting qani, qo'shiq eshitdik. O'zimni nikimni qo'yib olaman hozir Alpomish deb. Bo'lmaygan bu Babnik TV. Ha, ha. Ha, ha, qo'yib oling.